Nima bu natija? 7 ta ham topadim. Shunga siz hozir sertifikat bilan diplom beraman deyapsizmi, Muhammad Husayn? Yo'q, shoshmang. Men tushuntiraman. Mana bu 7-2 ballilar bizani bugun imtihonimizdan o'tgan ustozlarniki, faqat bular birinchi kun kelganda diagnostika test topshirishdi va natijalari shunaqa edi. 30 tadan 7 ta topishgan. 30 dan 7 ta, 30 dan 2 ta topishdi. Shunaqa darajada kelishdimi? Shunaqa darajada kelishdi. Ketadigan payt qaysi darajaga chiqdi? Mana ketadigan paytda 8-darajali testdan yana topshirishdi. Ikkalariga ham 26 balldan yig'ishdi. Bu realmi yoki siz bo'rttirib qo'yib berdingizmi o'zingiz? Yo'q, albatta real natija. Mana bu chunki xatolari ham bor. Lekin 26 balldan yig'ishdi. Hamma amal ishlashdi. Demak, malaka oshirish kursi orqali bizga kelgan shogirdlarimiz qanaqa bo'lsa, shu haqida qisqacha aytib bering bizga. Demak, bizga kelgan shogirdlarimiz eng avvalo mana ko'rib turganingizdek arifmetik tarafdan barcha amallarni o'rganishadi va tezkorliklari ham oshadi. Bundan tashqari metodik tarafdan ham darslarni olib borishda va o'quvchilarni darsga qiziqtirishda, demak, yangi bilimlarni, metodikalarni o'rganishadi. Baribir hamma narsani, hamma mehnat tagida pul yotadi. O'zi moddiy tarafdan ham o'sa oladimi? Albatta, moddiy tarafdan ham 2-3 karra o'sa oladilar, chunki metod jihatdan yaxshilangan o'qituvchida, demak, yangi gruppalarni ochishda ishtiyoq ko'payadi. Shu sababli ham, demak, ustozlarimizda moddiy tarafdan ham, demak, o'sish kuzatiladi. Keyingi malaka oshirish kursimiz qachon? Mana bu aprel oyida. Keyingi malaka oshirish kursimiz, demak, aprel oyining so'nggi haftalariga to'g'rilaymiz, xudo xolasa.